Assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar. 2026-yil 12-mart sanasiga ko'ra shoftol mevasini qaranglar ko'pligini. 5 kilo mevasi bor. I mana qalinligi chilikchandiq. Bosh barmog'im ancha yirik. Bosh barmoq bo'lib hech narsa solmaganda kichkina bo'lsa ham bir dunyo meva solgani yaxshi. Xudo xolasa ishonchli ko'chatlarimiz bor. 100% bolalar ko'chirishyapti. Ochilgan qaranglar, ochilgan. Mashalloh. Bittadan like bosib qo'yasizlar, Agrobog'vodi uchun maxsus. Xudo xolasa mana. Kichkina bo'lsa ham g'unchalar qaranglar, juda ham ko'p. Ishonchli ko'chat zarur bo'lsa 346 46 99 raqamiga bog'lanaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.